Mana shu ko'rib turgan lyustrangizda tekinga yutib olsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, Bekzod Rahimboyev YouTube kanalining kuzatuvchilari. Bu lyustramiz 55lik deb aytiladi, ko'p odam 550lik deb aytadi. Bu lyustramiz qilich shing'irdab turadi. Xudo xohlasa, buning o'tish shartlari: Instagram kanalimiz bor, Stroy 777 degan. Ana shu kanalga o'tib, obuna bo'lib, shu obuna bo'lgan 5 ta ishtirokchi bor, 5 ta подписчик bor. Ana shu 5 ta подписчик ka obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va videoning ostida 5 3 dona do'stingizni belgilab qo'yishingiz kerak. Instagramga o'tsangiz, bir video qo'yilgan, bir katta video qo'yilgan. Ana shu videoni ko'rib, shu videoning ostida 3 dona do'stingizni belgilab, videoni like bosib, istoriya qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari yana bir sovg'amiz bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Посуда larimizni terib qo'yadigan сушилка deyman. Ana shunday bo'ladi. Xudo xohlasa, Instagramga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, ana shu lyustrani xudo xohlasa qayerda bo'lsangiz ham yetkazib berishga harakat qilamiz. Undan tashqari bizlarda hozirda Ramazon aksiyasi ketib turibdi. Lyustralarga 30% chegirma qo'ydik. 30% aksiya. Bu aksiyamiz 31 martgacha davom etadi. Mana shu ko'rib turgan barcha lyustramiz 30% скидка da turibdi hozir. Minaki. Har xil assortimentdagi lyustralarimiz bor. Xohlasangiz, bunday salpinchoq deysizlarmi? Xohlasangiz barrier tosh deysizlarmi? Bularning lampochkalarini qo'yib yog'ilsa, вообще zo'r. Tovlanib turadi toshlar. Xudo xohlasa, videomizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Biz sizlarga har doim yaxshisini ilinamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.